Aziz yurtimning aziz parchasi, qadrdon jonga jon mening mahallam. Sendadir beminnat mehr chashmasi, ma'naviyat maskani mening mahallam. Eng katta zamini sensan davlatning, mahalla tinch bo'lsa yurtimiz ham tinch. O'zing beshigisan baxt u saodatning, davlat ichra davlat mening mahallam. Shu aziz yurtimning parchasi, qadrdon jonajon mahallam. Beminnat oqibat chashmasi, ibratli bir makon mahallam. Yaxshi yomon kunda xayrixoh do'stsan, yo'limiz ko'rsatar yo'lchi yulduzsan. Yo'lchi yulduzsan. Sen shunday bebaho, shunday azizsan, hamjihat va totuv mening mahallam. Yurtboshim ko'rsatgan muhim yettilik, davlat ila xalqni bog'lagan ko'prik. Istagi shu edi elni ko'p yillik, sabrdan shon topgan obod mahalla. Shu aziz yurtimning parchasi, qadrdon jonajon mahallam. Beminnat oqibat chashmasi, ibratli bir makon mahallam.